Assalomu alaykum, aziz talabalar, aziz shogirdlar, aziz ukalar. Sizlarni mana shu onlayn tarzida dars o'tib, ko'rishib, gaplashib turganimizdan xursandmiz. Ko'rmaysizlarmi, mana yurtimizga bir kasallik kelib qolibdi. Alloh xolasa bu kasallikdan tez kunda qutulamiz. Tez kunda sizlar bilan birgalikda ko'rishamiz. Ungacha mana shu onlayn orqali dars o'tib turamiz qo'limizdan kelgancha. Bugungi o'tayotgan darsimiz asosan birinchi kurslarga bir asar tanladik. Bu asarimizning nomi O'tdimu. Xalqimizga tanish asar. Saida Zununova qalamiga mansub chiroyli she'r. Bu asarimizni bastakori O'zbekiston xalq hofizi, buyuk hofiz Zafardast, bastakor, xonanda, hammamizning ustozimiz O'zbekiston xalq hofizi Orxan Xatamov tomonidan chiroyli bastalangan bu asarimiz. Bu asarda ko'p xonandalarimiz ijro etib kelmoqda hozirgi kungacha. Lekin asl variantini, asl asarni ijodkori O'zbekiston xalq hofizi Orxon aka xato bo'ladi. Mana shu iloji boricha asl variantini eshitishga, ustozni o'zidan eshitishga harakat qilsalaringiz juda yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Bu asarim juda qiyin emas, juda oson emas. Uni xalqimizga tanish bo'lgani uchun yoshidan qarisigacha hammani qulog'ida jaranglab turadi. Juda bir chiroyli bastalangan asarimiz. Buni mana shu bosh qismidan daromad avji qismigacha chiroyli bastalangan asar. Shuning uchun buni tushunmaydigan joyi yoki iloji boricha yo'q. Agar tushunmagan joylaringiz bo'lsa, mana shu telefon orqali savol javob qilsak bo'laveradi. Tushunmagan joylaringizni so'rasalaringiz qo'limizdan kelgancha tushuntirishga harakat qilamiz. Buni hozir endi qo'limizdan kelgancha bir hirgaya qilib beraman. Tushunmagan joylaringizni yana telefon orqali gaplashib olaveramiz. Gullar yuzida xanda, bu bog'dan yor o'tdi. Odatim qilmay endi yana bidor o'tdim. Gullar yuzida xanda, bu bog'dan yor o'tdim. Odatim qilmay kanda yana bidor o'tdim. Yillar nichunsa sari keta olmay dilar nari. Ko'nglimning mol paykari ko'zi xumor o'tdim. Ko'nglimning mol paykari
Kuzi yakma utun. Her pregen tunun aşında sarhoş haynahay. Her pregen tunun aşında sarhoş haynahay. Gülşenge tükip çıray gülü gülzar ötüm. Reyhan geri aşkını gül bağrı kan butti bütkül. Yine reyhan hidler öldümden tekrar öttüm. Havyası bulup tağıtılıp umru devleti dille tekrarlıp otine seydaza utun. Dille tekrarlıp otine seyde zarutun. Bana aziz talebeler, kulumuzdan kiyençe hırgayı kılıbirdik. Bunu düşünmeyen joylarız bulsa, telefon arkayı sorab bilişleriz mümkün. Aynısı bana şu yıllar nüçük sarı ikinci köprüde de sergine yine sarı çözülüp oladigan joylari bor, mana shularga e'tibor berib, faqat ko'proq eshitishlaringizni so'raymiz. Ko'proq eshitsalaring bu narsa tezroq, nima deydi? Yodlanadigan narsa, aytiladigan ashullar. Sizlarga omad, ishlaringizga rivoj, charchamasdan mana shunaqa darslarni qilib, uyda xotirjam o'tirib, sizlarning asrashlaringizni so'raymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar keyingi darsimizgacha. Ahmet.